Assalomu alaykum. Bugungi hikoya bir qishloqda sodir bo'ladi. Va bu hikoyani qahramoni tilidan hikoya qilinadi. Yigit aytadiki, juda yosh edik, bola edik. Qishloqda yashardik. Onam shaharda ishlardi. O'sha paytlar shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak-da. Va haftada bir marta kelardi. Uyimizga otam har kuni ertalab ishga ketardi. Ishga ketishdan oldin otxonamiz bor edi. Otxonamizdagi otlarni ko'zdan kechirardi. Yemi bor yo'qligini qarardi. Otxonachi cholga qanaqadir topshiriqlar berardi va ketardi. Uyda ukam Husan, men Hasan va opam uchalamiz qolardik. Ertalabdan kechgacha otxonada o'ynardik. Uyg'onishimiz bilan birinchi qiladigan ishimiz otlarni oldiga borish bo'lardi. Otxonachi chol ham bizga juda yaxshi muomala qilardi. Otlarni ustiga mindirardi, birga otlarni sug'organ olib borardik, otlarni og'ziga taqib qo'yadigan nimasi bo'lardi, xaltasi bo'lardi. Unga arpalarni solib berardik biz. Yem xashagini berardik, boshqa qilardik. Ya'ni doimiy band edik. Juda ajoyib edi, hech zerikmasdik. Ukam ikkalamiz ertalabdan kechgacha otxonachi chol bilan otlarni atrofida girdikapalak bo'lib yurardik. Otlar ham juda chiroyli edi. Va otlarga eng yoqadigan narsa ularni biz qashlab qo'yishimiz. Qashlag'ich bilan ularni qashlardik. Lekin bizni bo'yimiz yetmasdi. Ya'ni juda ham kichkina bo'lganimiz uchun o'sha qornidan sal tepaga borardi. Otxonachi chol hamma joyini qashlaganda o'sha qashlagan paytda g'itirlagan ovoz chiqardi. G'itirdab ovoz chiqishi bilan ot dumini o'ynatardi. Bilinardiki, bu qashlash otga yoqardi. Hammaga yoqardi. Xullas, men aytardim, men ham qashlashni istayman derdim. Shunda mana qashlasang qashla deb meni otni ustiga chiqarib qo'yardi. Shu qo'lim bilan yana endi otni tepasidan turib qo'lim yetadigan joygacha qashlardim va shu quloqimni qo'yib eshitardim shu qashlayotgan paytimda shu g'itir-g'itir qilib boyagi otni qalin terisi, tuklari va boyagi qashlag'ich u ikki xil bo'ladi, yog'ochdan bo'ladi, temirdan bo'ladi. Bozorlarda ko'proq o'sha temirdan bo'lgani sotiladi. Xullas kalom, dardim shu edi. Shu otni qashlash tushlarimga chinkirib chiqardi. Bir kuni onam bozordan otlarni qashlash uchun yangi qashlag'ich sotib olib kelganini meni quloqimga chalinib qoldi. Qayerdaligi esimda yo'q, eshitdim. Keyin uyda hech kim yo'qligini bir kuni poylab o'sha qashlag'ichni qidirishni boshladim. Bu yog'ini qaradim, topa olmadim. Oldimda bir sandiq turardi. Sandiqni ochsam, eng ustida o'sha qashlag'ich turgan ekan. Endi otxonachi chol ha deb bermaydi-ku. Bergan bilan endi ot xavfli tepishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, endi har narsa bo'lishi mumkin-da. O'shaning uchun juda ham ko'p ruxsat bermasdi. Qachonki shu o'zi yonimizda tursa, ozgina 1-2 marta qashlashga ruxsat berardi. Lekin u menga yetmasdi-da. Shuning uchun men uni qidirdim deydi. Xullas topdim, yangi qashlag'ich temirdan bo'lgan yaltillab turibdi. Bordim otxonada hech kim yo'q paytda kirdim va otni qashlashni boshladim. Qashlashim bilan ot bezovta bo'lib nima qilishni boshladi. Ya'ni bezovta bo'lishni boshladi. Keyin qarasam uchi juda ham o'tkir ekan. Uni uchini ozgina yedirishadi-da. Keyin borib devorga uchini ishqaladim. O'tkir joylarini kamaytirdim, yedirdim. Va yana kep qashladim, yana bezovta bo'ldi, yana qashladim, yana bezovta bo'ldi. Hatto tepmoqchi ham bo'ldi. Keyin men jahrim chiqdi, ya'ni meni qashlashim oldin yoqardi, endi bu otga yoqmay qoldi.
Bayağı gıtırdagen avazlarda eşitaman de kattı baskenim sarı at bezota bulup menge odağayla başa kılıp beni aldıdan ket kazışke hareket kaldı. Men endi hamma ayıp o şey kaşlağı işte deyip oyladım. Ve onu şu athanamız aldı da onlar su içedigen havuz bağırdı. Havuzunu aldı ya. Ap geldim ve şu havludaki en katta taşma vurup bayağı kaşlağı işte maydaladım. Cahil bulan ki su dücüge taşı vardı. Ertelep atam. Ertelep hamacayı tekşiradigen adatı bağırdı ki. İşki keçişten aldın. Athanalarını aylanıp tamaşa kıldı. Ve havuzunu yanına giden de şu havuz çekerse su içi de yatken kaşlağışını kurdu. Kolüge aldı bunu kim sindirdi dedi. Derhal bayağı bakırıp çalını çakırdı. Nege bunu yenginar sen sindirasan dedi. Çalaydı ben sindirgenim yok. Beni çakırdı sen sindirdin mi dedi. Yok ben sindirmadım dedi. Kim sindirdi dedi. Hüseyin sindirdi dedi. Yani ayıbını ukemge dönkedim. Keçe üyden kıdırıp tapıp atını kaşlamak için oluyordu. Atını aşına kabulüp makigen. Yani uzun kigen işini yüzde yüz ukem kigen deyip ayıttım. Tıkmat kıldım yani. Korkkanım da. Ata ukemini çakırdı. Sen dedi nege bunu sindirdin? Ukam endi qo'rqib qolganidan juda kichkinamiz otamga qarab aytdiki. Men sindirmadim dedi. Sen hali yolg'onim gapiryapsanmi deb juda qattiq do'pposladi. Va tan olishini, xato qilgan xatosini tan olishini istadi. Lekin ukam bu ishni qilmagani uchun rostini aytdi. Yani rost gapir deb. Otam urgani sarin ukam rost gapirib men qilmadim deyishdi davom etdi. Sen otam keyin uni qaysarlikda va yolg'onchilikda aybladi. Otxonaga kelishini taqiqlab qo'ydi. Onam ishdan qaytib kelgandan keyin ham bu taqiq olinmadi. Juda ko'p davom etdi. Taqiq oylar davom etdi. Uy qamog'iga mahkum qilindi ukam. Ozgina vaqt o'tgandan keyin bir kasallik bilan og'ridi. Tabiblar keldi, kelmagan odam qolmadi. Ahvolni juda og'ir deyishdi. Keyin opamni oldiga bordim. Opa nima bo'lyapti? Husanga nima bo'ldi? Opam aytdiki, Husan bir og'ir kasalga chalingan. Doktorlar umri tugayapti deb aytdi. Endi meni fikrimcha sariq kasal bo'lgan yoki qanaqadir bir chechak kasali deydi, gul kasali o'shanaqa bo'lgan bo'lsa kerak-da. Ben de anca aldım ki davırlardı vakiyası. Şimdi beni bir yalganım sebep, ukemge tuhmatım sebep, o cezalan, ceza algeni. Bu cezasının arkasından. Çünkü beni her daim vicdanım kıyınlardı gen lahzalar bulardı. Her gün keçikurum. Mesela ben athanada oynayayım ben. Ukem athana gibi aralmaydı. Har bitta otni so'rardi. U nima qilyapti? Bu nima qilyapti? Suvga borganda nima qildi? Qashladingmi? Qashlamadingmi? Katta bo'lyaptimi? Bo'yi o'syaptimi? Bo'ying qayergacha yetadigan bo'ldi otni degan savollar bilan men tinch qo'ymasdi va har doim bu savollar bilan o'sha uxlashimizdan oldin bir yarim soat, bir soat faqat otlar haqida so'ragan paytda men vijdonim qiynalardi. Unga tuhmat qilganim uchun. Mana shu ukam kasal bo'lganiki, mana shularni hammasini esladim va opamni oldiga bordim. Opa, men bir gunoh ish qildim, yomon ish qildim. Nima ish qilding? Ukamga tuhmat qildim. O'sha boyagi qashlag'ish bor edi-ku, singan. Aha. O'shani men sindirgandim. Husan sindirdi deb yolg'on aytgandi. Men hozir boraman.
Dedim ki, tamam bunu ukamdan keçirim sorayım hazır. Dedim apam aytdi ki yok ertalab aytasan. Çünkü hazır ular uxlashyapti. Ertalab borasan keçirim soruyorsan, başa qilmayman deysan, uzr soruyorsan, yig'laysan, siqtiysan, o'zingni kechirtirasan ularga. Lekin hozir emas. Yotdim, ertalabgacha uxlamadim. Qana qilib kechirim so'rash, kechirim so'ragan paytimda ularning yuzidagi ifodalar qanday bo'ladi? Bir tomondan qo'rqaman, otam menga ham balki ukamga bergan jazo berar, undan og'irrog'ini berar. Bu yolg'onchilik emas, bu endi tuhmat, undan ham yomonroq. Bir tomondan ukam kasal bo'lgan holatda, doktorlar uni o'ladi deyapti. Men o'zimni qandaydir, hatto u yerda nima bo'lmasa ham balki uning kasalligi boshqasida meni hech bir nimam yo'q-ku. Lekin uni o'layotgani uchun balki kechirmasa nima bo'ladi? Mendan xafa bo'lib bu dunyoga ketsa nima bo'ladi? Men umrimda oxirgacha buni endi nima qilib yashaymanmi? Qanday bo'ladi? Nima bo'ladi deb tonggacha uxlamadim. Tongda uyg'ondim. Balam-balam ovozlar eshitilyapti. Chiqsam cholam yig'lab o'tiribdi. Otga ot boqar. Dadam yig'lagan. Opam yig'lagan. Onam yig'lagan. Ya'ni Husan olamdan o'tgan. Ya'ni yillar o'tdi. Men bu nimani otamga ayta olmadim. Ukam o'tib ketgandan keyin otamga men qilgandim bu ishni deb ayta olmadim. Opam bilan hiç bir narsa tatmadı ondan keyin hayotimda. Doim o'zimni aybdor his qildim. Doim og'rinib yashadim. Deb hikoya qiladi qahramonimiz. Bu hikoyani nega aytib berdik? Bugun agar biz o'zimizga qaraydigan bo'lsak, biz ham ranjitganimiz yoki tuhmat qilganimiz noqulay vaziyatlarga qoldirganlarimiz, bir shaklda ziyon yetkizganimiz odamlar bor. Hali vaqt bor ekan, hali tuzatish imkonlari bor ekan. Hali bu dunyoda yo bizni, yo u qarshi tarafni rizq uzilmagan ekan. Orani tuzatib olishga harakat qilishimiz kerak. O'shanda qahramonimiz tushgan holatga biz tushmaymiz. Erta bir kun bizda unday imkoniyat bo'lmay qolishi mumkin. Ya'ni uzr so'rashimiz kerak bo'lgan odamlar bu dunyoda bo'lmasligi mumkin. Keyin qancha nadomat qilsak ham, masalan men bilmayman. Masalan biz biriga tuhmat qilgan bo'lsak, aytishadi-ku, u kechirmaguncha Alloh eshitmaydi. Masalan kichkinaligimizdan shunday degan. Birovni xafa qilsang, xafa qilgan odaming seni kechirmaguncha Alloh seni kechirmaydi deb o'qitirilganmizga, to'g'rimi? Kichkinaligimizdan shunday. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, juda ham shoshishimiz kerak. Qidirib yurishimiz kerak. Biz xafa qilib qo'ygan odamlarni bir muzeyni ro'yxatini tuzishimiz kerak. Ularni rasmlarini xayolan tasavvur qilib o'zimizga bugun bundan uzrimni so'rayman, bu bilan oram tuzataman, ertaga bu bilan deb boyagi muzeydagi eksponatlarni, rasmlarni kamaytirishga, yo'qotishga nima qilishimiz kerak. Agar bizni xafa qilishgan bo'lsa va biz bizni xafa qilganlarni bilsak, ularni ham ro'yxatini tuzib, ular bilan ham orani, hatto ular tomonidan bir harakat bo'lmasa ham tuzatib qo'ysak, bu bizni yanada yuqoriga, oliy janob nimaga olib chiqadi. Shunaqa sabr. Innova qora sarimsoqli shampuni. Sarimsoqning soch uchun foydasi hammaga ma'lumdir. An'anaviy formulaning mukammallashtirilgan shakliga ega bo'lgan
va aynan qora sarimsoqdan ishlab chiqarilayotgan ushbu shampun soch oqarishining oldini oladi. Oqargan sochlarni qoraytiradi va oziqlantirishiga yordam beradi. Qora sarimsoqdan ishlab chiqarilishiga qaramasdan, ushbu shampun mutlaqo xushbo'ydir. Eng to'g'risini tanlang. Biz esa sizga tabiiy, hamyonbob va mukammal formulaga ega Innova shampunlarni tavsiya qilamiz. Innova O'zbekiston. Innova O'zbekiston. Ko'zlar quvonchi.